Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan bioqurtlarni tayyorlaymiz. Qani bo'lmasam boshladik. Birinchi idishimizga qatiqimizni solamiz. Men 4 litr qatiq ishlatdim. Xohlasanglar sutdan qatiq tayyorlab olib, undan ham qilsa bo'ladi. Uy sharoitida qilingan qatiqdan ham zo'r chiqadi. Men hozir yog'li qatiq ishlatyapman. Yog'li qatiqdan qilsanglar qurtinglar yog'li bo'ladi. 5-6 ta katta qoshiqda tuz soldim. Tuzni qo'rqmasdan solaveringlar. Qurtinglar o'xshab chiqadi o'shanda. Tuzni solib, aralashtirib yaxshilab ta'mini ko'ringlar. Sho'r bo'lishi kerak. Bitta idishchamizga endi qopchami, oq yostiq jildmi, hibi bo'lishi kerak, toza bo'lishi kerak. Keyin qatiqimizni solamiz. Keyin shunaqa qattiq qilib boylab bitta joyga osib qo'yishimiz kerak, suvlari chiqib ketishi kerak. Menda shu 3 kun turdi, osilib, suvlari chiqquncha. Mana bu 3 kundan keyin oldim. Suvlari ketgan bo'ladi, anchasi suzma holiga kelgan bo'ladi o'sha. Suzma qilib yesanglar ham bo'ladi, lekin biz qurt qilishimiz kerak. Shuning uchun yana hozir buni xamirni ezgandek, xamir qurgandek yaxshilab qorib olamiz. Tuzini ko'ramiz. Tuzi past bo'lsa, tuz qo'shib yuborishimiz mumkin. Yaxshilab shunaqa qilib aralashtiramiz. Mana shunaqa aralashtirib o'tganingizda, xohlasanglar quritilgan rayhon yokida achchiq paprika solib, alohida qilib olasizlarda yarim-yarimiga qilib, rayhonli hamda achchiq paprikali qurt qilsanglar bo'ladi. Mana shunaqa qilib yaxshilab urib mushlashimiz kerak. Yana o'sha qopaga solib bir kechaga olib qo'yamiz, chunki hali qurt qilishga voqli, suvlari hammasi chiqib ketmagan. Hali dumaloq qilishga yo shakl berishga yumshoqlik qiladi. Yana bir kechaga olib qo'yamiz. Ilib qo'yamiz yana. Mana bir kechadan keyin yana oldim. Mana ko'rdinglarmi? Sirga o'xshab qotib turibdi. Endi dumaloq qilsa ham bo'ladi, xohlagan shakllarni bersanglar bo'ladi. Men oson yo'lida qildim, dumaloq qilib chiqdim hammasini. Qo'lingizda ishlasanglar qulay, qo'lqoplarda ishlamoqchi bo'lsanglar qulay bo'lmaydi. Hammasini shunaqa yaxshilab dumaloq qilib chiqishingiz kerak. O'shanda zich bo'ladi, yaxshilab dumaloq qilinishi kerak. Men katta dumaloq qilman. Menda 25 tacha chiqdi. Agar buni maydaroq qilib dumaloq qilsanglar yoki boshqa shakl bersanglar, ko'proq chiqadi qurtlar. Keyin shu usulda qilsanglar, bozorkiga o'xshab chiqadi. Men tarelkani ustiga salfetka qo'yib olganman. Xohlasanglar hiba material qo'yishingiz mumkin, chunki qurtlarning suvlari chiqadi. Keyin buni har kuni almashtirib turish kerak qog'ozini tegi.
bo'lmasa ho'l bo'lib ketadi. Mana tayyor. Endi bularni qotiramiz. Men qurtlarni balkonda qotirib oldim. Ham toza havoda tezroq qotadi, ham setga bor, hech nima kirimaydi. Shunaqa qilib bir hafta qotirdim. Mana bir haftadan keyin mana men sizlarga hozir ichlarini kesib ko'rsataman. Chetda yurib qurtlarni sog'inganlar uchun mana uy sharoitida oson usulda qurt retseptini sizlar bilan bo'lishkim keldi. Biz ham O'zbekistondan yaqinlarimiz kelayotganda har doim qurt olib kelinglar derdik. Lekin hozir men so'rab surishtirib bilib oldim qanaqa tayyorlanishini. Sizlar bilan bo'lishkim keldi. Juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman.